Yo, Soat. Soat do'stimdan so'rab olaman. Xullas. Hammaga salom bolalar, sizlar bilan men Gamer Kamron va bu maktab serialini to'rtinchi qismimi, uchinchi qismimi bilmadim. Xullas, biz videoni boshladik. Qani, ko'ylaklarni kiyib olamiz. Yangi olib. Qani, do'stlar. Ketdi. Ekinlar ham hali o'smagan. Man bu yerlarda yuriyman. Bu nimaga kerak? Otib yuboramiz. Kim? Qani bu? Yo, bu jinnilar axlatni nimaga qo'yishyapti? Man bu axlat qutiga qo'yamiz. Yetishmadi. Tashlang. Ey, tashal. Nima bola tashlash qiyin bo'lib ketdi. Bu ichiga solamiz. Bolalar, mana soldik. Chiq, bo'l, tez-tez maktabga kech qolyapmiz. Bolalar, like bosgan obuna bo'lish esdan chiqmasin. Men pul olmayapman. Yo'q, bu To'xta, men ham pul olmayman. 30 000 so'm yetadi. Ko'p ham kerak emas o'zi menga. Ko'p pul ishlatmayman, tejayman. Bo'ldi. Ye. Hozir o'zim bosaman. Ketdi. Ketdi. Ustoz bizni o'ldiradi. Chunki bugun yana kech keldik. Bugun dushanba. Va biz oxirgi sinfga kirildik. Oltinchi sinfga. To'xta, men bolalar bilan gaplashaman. Esinglarda bo'lsa, biz oltinchi sinf edik. Endi 25-may bugun va 3 oy kanikulga ketamiz va yettinchi sinf bo'lamiz. Bolalar, ustoz bilan gapiraman. Assalomu alaykum, ustoz. Va alaykum assalom. Shohruz qani? Shohruzmi? Ha, mana keldi. Yaramaslar. Assalomu Kir. alaykum. Va alaykum assalom. Nega kech qoldinglaring? O'zi bir kun qoldi, ustoz, ertaga dam olish. Bugun bir soat o'tamiz baribir. Ey, yozsangchi. Yozamiz. Mana. Mana ishini yopib qo'y. Ustoz, men buni sal yaqinroqqa qo'ymasam qo'lim yetmay. Bo'ldi. Ko'rdingizmi sistem bilan. Qaysi fan? Matematika. Matematika ekansin. Bugun dars yo'q, bolalar. Ha, biz bunga ketamiz. Bugun 25-may. Dars o'tilmaydi. Ey, nima balo o'tishing keyin? Bo'ldi, ketdi. Yo! Endi 3 oy kanikulga ketadi. Mana bu yerlarni maktabimiz cho'kka bo'lib tursin. Maktab legenda. Yo'q, legendalardan 10 000 menga. To'xta, bu yerlarni tozalab turaylik, maktabimiz legenda bo'lsin. Va bularni otib yuboramiz. Endi men endi suvga cho'milaman. Shunday sovuqda ham suvga cho'milaman-da. Nima balo yomg'ir ko'rdi-yu. Nimaga yomg'ir tinmasdan yog'yapti? Mana ikkita butilka bor. Bugun umuman pul ishlatmadim. Bo'ldi. Skinim cho'tkimi? Nega bu to'xtasang ham yuryapti? Dedilar. Skinimga baho beringlar orqasiga va oldiga. Cho'tkimi? Yo. Menimcha meniki cho'tki deb o'ylayman. Cho'tki deganlar like bossin. Xullas. Bu nima qilyapti? Hammani polzini o'g'irlab. Do'konchi bugun yomg'ir bo'lmaganiga yo'lda to'xtab qolgan o'xshaydi moshinga. Bu yerni yopib qo'yish kerak. Yangi ko'chadi shu yerga va do'konda ishlaydi. Bilmasdan o'ldirib qo'ydim. Mana shu yerda u yashaydi hamda narsalar sotadi va pul ishlaydi. Bildingmi? Yangi do'konchi keladi. Nimaga bu yerda aylanyapmiz? Burma, tentak, bo'l. Tenga. Tenga. Surak ustozlar bola. Nimaga ustozlarni? Unda nima qilamiz? Bilmadim. Videoni tugatamiz, chunki 3 oy kanikulga chiqdik. Aka, videoni tugatamiz. Xayr bolalar, sizlar bilan men Gamer Kamron va Shohruz. Bo'ldi. Xayr. Aka, sen xayrlashib qo'y. Bugungi videoda biz shu videoni oxirigacha tugatdik. Xayr. Tentak.